Assalomu alaykum qaddi baland, bag'ri keng, saxiy o'zbegim. Assalomu alaykum qadriyatlarni qadrlagan, oriyatli yurtdoshim. Shirchoy ko'rsatuv efirda va bugun juma kuni va sizning e'tiboringizdan juda ham kam gap, juda ham samimiy, ayniqsa mehmonlarimiz tashrif buyursa, faqat ularga so'z navbatini beradigan boshlovchi Qunduzxon Abdullayeva. Va qolaversa Shirchoy dasturini avvalidan sizning xonadoningizning mehmoni bo'lishdan charchamayotgan serqirra ijodkor, juda ham kam gap, ham xonandalikni, ham boshlovchilikni udalab kelayotgan boshlovchilarni ham biroz nonini yeyayotgan boshlovchi Dilnoz G'afforov. Yo'q, bo'ldi, Qunduzxon. Bizni ko'vishimizni to'g'rilab qo'yishmasa bo'lmaydi. Bizmi yo sizmi? Ikkalamizni ham. To'g'ri aytasiz. Nimalar deyapmiz? Shuning uchun bugun shu ko'rsatuvga maxsus komissiya tashrif buyurgan, boshlovchilarni imtihondan o'tkazishadi. Demak, bugun biz imtihondan o'tishga tayyor bo'lishimiz kerak. Albatta, bizga baho qo'yishadi. Ungacha esa, aziz tomoshabinlar, ananiga binoan biz hozir fitness mashqini birgalikda bajaramiz. Keyin esa suhbatimizni, ayniqsa imtihonimizni davom ettiramiz. Biz imtihonga tayyorgarlik ko'rib turamiz. Lablar lablashtirib, harflarni harflashtirib. Barchaga salom, mening ismim Diyora. Bugun sizlar bilan sog'lomlashtirishga oid bo'lgan mashqlarni bajaramiz. Ya'ni nafas olamiz, nafas chiqaramiz. Bu mashqlar 4 marotaba qaytariladi. Bu mashqlarni sportdoshlari bilan ham davom ettirish mumkin. Birinchi mashqimizni boshlaymiz. Sog'lom bo'ling va o'zingizni seving. Ko'rishguncha.
Aziz yurtdoshlar, yorqin lahzalarga boy shirchoy ko'rsatuvi davom etadi. Bilasizmi, Dilnoz, hozir men hayajonlanyapman. Menga sezilyapti. Sezilyapti. Albatta, albatta. Studiyamizga taklif etilgan mehmonimizni tanishtirib o'taman. O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi, oliy toifali suxandon Dilorom Umarova. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, ustoz. Xush kelibsiz. Xush vaqt bo'ling. Rahmat. Bugun bir sizni oldingizda imtihon topshirganday bo'lamiz. Teletomoshabinlarimiz ham buni bevosita guvohi bo'lishadi. Yo'q, men yaxshi niyatda keldim. Chiroyli suhbatlar quramiz, shuning uchun hayajonlanmanglar. Kundaligimiz ham olib kelgandik, lekin mayli. Oxirida. Rahmat, rahmat, ustoz. Xush ko'rdik, shirchoy dasturini ko'rib turasiz. Albatta. Boshlovchilarni shu yerda noto'g'ri gapiryapti, shu yerda bunday gapirish kerak edi degan tanqidlar ham bo'lib turadimi mana teleekranlarni kuzatish jarayonida? Aynan shirchoydami? Shirchoyda. Ochig'ini aytsam, hozirgi kunda kanallarimiz ko'p. Bir-biridan chiroyli, bir-biridan jozibador, ko'rkam boshlovchilarimiz bisyor. Ularni albatta hammalarini kuzatib boramiz. Yaxshi, deyarli yaxshi, lekin hali bu sohada ko'p ishlar qilishimiz kerak. Bu tabiiy hol, chunki sifat davri, o'zingiz bilasiz, har sohada. Biz televideniye xodimlari, biz suxandonlar, boshlovchilar, jurnalistlar, biz sof o'zbek tilini targ'ib qiluvchi insonlarmiz, to'g'rimi? Shuning uchun bizning nutqimiz ravon. Tilimiz chiroyli bo'lishi kerak. Shu o'zbek sof o'zbek tilida gapirishga harakat qilishimiz kerak. Asosan adabiy tilda. Adabiy tilda ovozimiz chiroyli bo'lishi kerak. Ovoz endi sizga tegishli emas. Siz qo'shig'im aytasiz, Dilnoz, bilaman. Ovozni sozlash kerak, albatta ishlash kerak bu borada. Bundan tashqari televideniyaning etikasi bor. O'sha yurish, turish, o'tirish, suhbat qurish, buni hammasini o'zini qonun qoidalari bor. Biz buni o'rganganmiz ustozlarimizdan va ustozlarimiz o'rgatgandek nafaqat ekranda biz tomoshabinlarga o'rnak bo'lishimiz shart. Biz hayotda ham o'sha atrofdagilarga bizdan o'rnak oladigan darajada to'g'ri bo'lishimiz kerak. Tarbiyali, madaniyatli bo'lishimiz kerak. Va umuman olganda, har bir davlatga borganda, o'zim borganimda yoki kimdir mana hozir turistlar ko'p keladi, albatta televizorni yoqib ko'rsatuvlarimizni tomosha qilishadi. Va istardikki, mana shu ekranda haqiqiy bir aliga yurtning asl farzandlari, asl namoyandalari, chiroyli tilda suhbat quradigan, sof o'zbek tilida, adabiy tilida va fikri keng, nutqi chiroyli yigit-qizlarimiz ishlashini juda-juda xohlaymiz. Qarang, hozir tinglayapmiz, harflarligini shunaqa bir his qilyaptiki, maza qilyapman to'g'risi. Yaqinda Muslim yo'ldoshimdan suxandonlar kitobini o'qib chiqdim va mana shu kitobda barcha suxandonlar kiritilgan. Sizda qanaqa bo'lgan bu jarayon? Bizda ham xuddi shunday bo'lgan, chunki talab ikkita kanal bo'lardi. Endi biz hazillashib 1.5 kanal deymiz, chunki qisqagina kanali Toshkent shahri va Toshkent viloyati tomoshabinlari uchun va bitta o'sha respublika o'zimizning kanalimiz. Birinchi kanal deylardi va yangi ishga kelgan diktor amaliyotchilar aynan ikkinchi o'sha yarimtalik kanaldan ish boshlardik, u qisqaroq edi va 1-2 oydan keyin o'zimizni tutib shu tomoshabinni oldida jonli efirda tetik va chiroyli gapirishni o'rganganimizdan keyin demak bizni shu birinchi kanalga olishardi va shundan keyin nimaga ishga qabul qilishardi. Ungacha qabul qilinmasdik. Ya'ni bu bir aliga sinov davri bo'lardi. Bizning yaqinda Shuhrajon Qayjumov bilan telefon orqali suhbatlashdik. Shuhrajon aytdiki, opa, axir bitta shogirdga 18-ta ustoz bo'lsa qanday shogird bo'ladi? Albatta, u yaxshi shogird bo'ladi deb. Chindan ham shogird ko'ri ustoz ko'rgan juda ham to'g'ri. Talab kuchli edi, lekin o'sha bizning kamchiligimizni yoki o'sha biraligi bizning ayrim jihatlarimizni juda bir odob bilan, juda ham biraligi bizni efirdan cho'chitmaslik tarzida bizga shuni aytishardi ustozlar. Yana yaqinda men qaysidir ko'rsatuvni tomosha qilganimda kadr ortida termometr so'zini termometr deb o'qidi bir qizimiz. Bizda endi shunday bir qonun bor edi, yozilmagan qonun diktorlar guruhida. Biz 12:30 birlarda gohida 2 da ham dasturni yopardik, o'qirdik va o'sha dasturdan tushunarsiz so'zlar bo'lsa, demak, xohlagan o'sha ustozimizga
xonadoniga 12 bo'ladimi, 1 bo'ladimi kechasi qo'ng'iroq qilib so'rab olishga haqimiz bor edi. Shuni o'zlari aytishardi. Qo'ng'iroq qilinglar, o'rganinglar, aniqlanglar, lekin efirda tomoshabin oldida bizni ham o'zingizni uyaltirmanglar degan gap. Xato qilishga o'sha vaqtda haqqi bo'lmagan. Umuman hech qachon xato qilishga hozir ham hech kimning haqqi yo'q efirdan. Chunki biz bizga qarab bizdan o'rganishadi. Millionlab muxlislar tomosha qiladi. Masalan, go'xida chinib ketaman deb axir bu oddiy narsa, lug'atni qo'yib qo'y, bizda lug'at turardi. Uyimizda lug'at. Hozir lug'at kitob ko'tarib yurish ham hojati yo'q, chunki hammasi internetda. Internetni oching, o'sha so'zni qarang, izlanish kerak, ishlash kerak. Hattoki urg'uni o'sha bug'unga qo'yilgan so'zlar ham bor. So'zlar bor. Shuning uchun hozir ishlash kerak. Shuni nima aytmoqchimanki, umuman televideniye xodimlari, radio, matbuot xodimlari butun dunyoda bo'layotgan voqealardan voqif bo'lishi shart. O'zbekistonda bo'layotgan hamma yangiliklardan xabardor bo'lishi shart. Hozir avvalgi qonunlarga kiritilayotgan yangi o'zgarishlar bor. Yangi qonunlar qabul qilinyapti. Hammasini o'rganib bilib, o'sha fikrimizni keng doirada, umuman yurt haqida bir to'liq ma'lumotga ega bo'lgan holda bir pishiq-puxta mutaxassislar bo'lishi shart. Endi ko'pchilik aytishi mumkinki, voy, kitob o'qilmaydi. Eng asosiy masala, kitob o'qishga vaqtimiz yo'q dedi. Endi masalan, agar xohlasangiz, men vaqt topib beraman. O'rgatayman. O'rgating. O'rgatayman. O'rgating. Xo'p, unda bir hafta tomoshabinlarga ham, ekran oldida o'tirgan hamkasblarimiz uchun ham, sizlar uchun. Demak, bir hafta mobaynida siz har kuni qilayotgan ishingizni kundalikka yozib borasiz. Masalan, ishga keldingiz, syomkaga chiqdingiz, qancha vaqtingiz ketdi? Montajga o'tirdingiz, qancha vaqtingiz ketdi? Matn yozdingiz, qancha vaqtingiz ketdi? Demak, do'stingiz bilan qo'ng'iroq, telefonda qo'ng'iroqlashib, qancha vaqt gaplashdingiz? Demak, Instagram yoki Facebookga kirib, tanish, notanishlarning fotosuratlarini tomosha qilib, ularga nechtasiga like qo'ydingiz, qancha vaqtingiz ketdi? Kitob o'qishi mana shunday qilib bir hafta mobaynida qilgan ishlaringizni sarf hisob qilganingizda, unda qaraysizda qaysilaridan voz kechish mumkin. Facebookga masalan kirish kerak, lekin qisqaroq vaqtga. Masalan, o'sha ko'proq vaqtni umuman men o'ylaymanki, 2 soat, kamida 2 soat inson o'ziga ajratib, shu aynan kasb borasida ishlash kerak. O'sha nutqini ishlash kerak. Hozir internetda ma'lumot juda ham ko'p, ustozlarimiz ko'p, o'qitaman deganlar ko'p, faqat xohish kerak. Albatta. Xohish kerak. Siz aynan hozirgi kunda qolaversa shu vaqtgacha eng ta'sirlangan kitobingiz to'g'risida. Bilasizmi, men ko'p kitob o'qiyman o'zi yoshligimdan. Keyingi paytlarida shu internet orqali chet el mualliflarining rus tiliga tarjima qilingan turli mavzudagi kitoblarni o'qidim va muallifi yodimdan chiqdi. Chet el muallifi Elgernon uchun gullar degan bir kitobni o'qidim. Fantastika. Umuman fantastikani o'qimasdim, bir shirin degan yaxshi shogirdim bor, u aytdiki, ustoz shuni o'qib ko'ring, sizga yoqsa kerak dedi. Endi uni rayini qaytara olmadim, fantastikaga hushim yo'qroq o'qidim. Lekin bu kitobni o'qigandan keyin bir haftagacha o'zimni bir qandaydir boshqacha his qilib yurdim. Juda ham ta'sirli kitob ekan. Psixologik jihatdan, umuman insoniylik bir nimalar jihatidan. Shantaram kitobini o'qidim. U juda ham katta Hindiston hayoti haqida amerikalik muallifning kitobi. Ko'p kitoblar o'qiyman. Shuning uchun har kuni kitob o'qish kerak, chunki kitob o'qigan inson o'zi ko'zidan, gap so'zidan, fikrlardan bilinadi. Hozirgi yoshlarda o'zini endi to'g'ri aytishim kerakki, bir xil iboralar ko'p ishlatiladi. Shu takror ketadi. Telegramda aylanadigan aforizmlarni yodlab. Endi uni bilmadim, lekin shu so'z boyligi yo'qligidan qiynalishadi-da. Buni yo'li juda ham oson. Har kuni bir soat, kamida bir soat kitob o'qinglar. Yoqimli jihati shuki, bu holatda kasbimiz juda ham qiziqarli. Kasbimiz umrni bag'ishlashga arzigulik kasb. Lekin bu kasbning haqiqiy egasi bo'lish shart. To'g'ridan to'g'ri efirda juda ko'p ishlagansiz jonli efirda. Unda o'ziga xos mas'uliyati bor. Juda katta mas'uliyati. Ayniqsa axborot dasturlarida yoki boshqa bir dasturlarda shunda qandaydir kutilmagan hodisalar bo'lgan?
Бар хамкаспимиз оша айтдилар, "Мен сизни эслайман, янги келиб ахборот ўқиётганингизда, оша эфир пайтида сизга тўсатдан бир нотаниш матнни, мана шу бир қоғозда ёзилган, қўлда ёзилган матнни олиб келишди-да, сиз ўқиб битта жойда тўхтаб қолдингиз. Кейин роса йиғлаганингиз эсимда", деб эслатиб қўйди. Айтдим, "Яхши, бу жонли эфирда". "Яхши, мен эслатдим", дедим, "жонли эфирда". У ерда, биласизми, энг қўрқинчли биз учун, оша ахборот ўқиган зикторлар учун, энг қўрқинчли бу Айнан эфир пайтида сиз энди бутун дастурни тайёрлаб чиқасиз. Айни ўқиётган пайтингизда секин бу ёрдан кимдир келиб сизга нотаниш янги маълумот берди. Нима ҳақда? Бундан жуда ҳам қўрқардик. Хато қилишдан қўрқардик, лекин Худога шукр бошқа хато қилмадик, лекин ўша ёшлигимда ўша битта сўзни аббревиатура деб ёзишган экан. Кабинет рус тилида ўқиганман, кабинет министрини КМ деб ёзишган. А, қисқартма. Қисқартма, қисқартириб ўша нима деб ёзганда, ўша жойга келганда тоқтап қолманды. Енді эфирде кичикина пауза, бір 2 секундлик пауза ем деген бір деген ұзақ тиледі. Ұзақ тиледі. Орадан йиллар ўтиб кетганда бўлади. Кейин ўқиб давомини ўзим йўқотмасдан ўқиб чиқибман-ку, лекин ўша эфир тугаши билан энди ёшман, 20 ёшда келганман телевидениега. Ўшанда роса йиғлаганим. Концерт ёзуви ҳозир эсимга тушди. 19 та дубль қилган экан. Bu o'zingizga yoqmaganmi, atrofdagilarga? Yo'q, yo'q, atrofdagilardan emas. Bu rejissyorga aynan mani so'zlarim emas, rejissyorga orqada qo'yilgan gulning soyasi yoqmagan. Uni operatori chaqirib yana uni to'g'rilashgan. Nuriddin Hamroqulovning konserti edi. Nuriddinki ham studiyada edilar. O'sha matnni juda ham katta matn edi, uni yodlab kelgan edim. O'sha matnni 19 marotaba takrorlaganman. Lekin har doim, har takrorlaganimda xuddi birinchi gal nima qilganday o'sha yaxshi kayfiyat bilan, chunki tomoshabin bilmasligi kerak. Ular dubl nimaligini bilmaydi. Ular uchun faqat bizga 5-chi marta yozilganligini, olinganini ham bilmaydi. Operator menimcha 10-chi dublga kelganda operator jahli chiqib, kamerani tashab chiqib ketdi. Qo'zovay aka, Qo'zojon Hakimov фудала режиссёр пультта ўзлари тушиб, ўзлари ҳамён тўғрилаб, ўша 19-чи ўша дублда ёзиб чиққанимдан кейин уларга навбат келди қўшиқ ижро этишга. Ўшандай бир гапни айтдиларки, "Сизнинг онангиз шу қадар сабрли қилиб туққанми?" деган гапни айтдиларда. Ўшанда мен буни масалан бир жасорат деб билмайман, чунки бу бизнинг вазифамиз. Бошлоғчиликдан ташқари санъат, яъни қайси юналишда ўзингизни кўраман деб ўйлагансиз ўша вақтда? Sen 20 yoshimda mana boshlovchi bo'lib keldim dedingiz, balki aktrisa dar yoki xonanda yoki san'atning boshqa turlari bo'yicha. Aktrisa bo'lishni bir xohladim, keyin xohlamadim, chunki qobiliyatim yo'qligini tezda bilib qoldim. Nimaga? Chunki aktrisalikka bir mahorat kerak. Lekin texnikumda men rejissyorlik kursida o'qiganimda 2-чи курсдаligimda 3-чи курс театр гурухига қизлар етишмаган. У пайтда қизлар кам кирарди ўқишга ва Зак ва Кузнецовнинг 2 ранг спектакли бу нимага имтиҳонга бир якуни бир имтиҳон нимаси қўйилганди спектакли ва шунда Катя ролига, бош ролига қизлар йўқ экан. Биз ўша пайтда пахта дедик. Директорimiz Anvar aka айтдиларки, "Нимага қизлар йўқ дедилар? Нидлора Марман чақиринглар, ўйнаб берсин" дедилар. Lekin o'ynagim kelmagandi bu rolni. Xohlamasdan o'ynadim va yana bir bor iqror bo'ldimki, men aktrisalik qila olmas ekanman. Yana umr mobaynida 2 marotaba filmga taklif qilishgan, lekin men rozi bermaganman. Birinchi film bu Temir erkak filmi. Исамат Ергашев ва Джамшид Закиров. Кенче режиссёрлар Джамшидке қоңғыроқ қилиб, шу бош рольда ўйнаб берсангиз дедилар. Мен айтдим, "Йўқ, мен ўзим ҳам хоҳламайман ака. Кейин турмуш ўртоғим ҳам рухсат бермайдилар" дедим. Демак, ўзингизни кўрмасангиз, ҳеч қачон кўнгил учун ҳам розилик билдирмайсиз. "Йўқ, ижодкор одамсиз-ку" дедилар. Кейин Юлдизхон Усмонов ўйнадилар бу рольни. Ва икинчи фильм бундан бир 13-14 йил аввал Рустам Садиев таклиф қилдилар. Филмнинг номи 2 соқчи, ўша бир нима? Паноҳ. Паноҳми? 2 та қизга 2 та соқчи йигит нима? Соип ўйнаган. Фарх Соип билан Улуғбек Қодиров. Улуғбек Қодиров ўйнаган. Ўша қизларнинг онасини ролини ўйнаб беринг. Қизларни ҳам сизга ўхшатиб тандадик. Деб айтдилар, мен айтдим, "Йўқ, бир марта телефон орқали йўқ" дедим. Кейин яна қўңғироқ қилгандан кейин мен айтдим, "Йўқ, ёнларига бормасам бўлмайди, худди энди бир ҳурмат қилмагандек, менсимагандек бўлмасин" деб телефонда сўраганлигим учун балки рад жавобини бердиларми деб ўйлаганмиз. Шунда, одиларига бориб, мен тушунтирдим вазиятни, мен айтдим, "Актриса эмасман, мен
من منکه رولن اونی هم میمان من جدیم سخت قدم من ازم کسبم دم ایرکی مالی که من اکتریسی هم است من اونجا الله خدا مرا استعداد کرده بو الله خدا میسالد قطع نظارت کلر کنست من پریزاد برج استاد تولگیم من عموما بو برج استادگلر جدیم وزارت نظارت کشده اولان بار باشکلر نیم نظارت کشده و وزگلر نیم وزار نیم کوبتان کت کشده کم نکم توکل خلاص میده کوبتان کت کرد دوره کم نکم توکل خلاص یهت اول چپ ماز بریزی گرم است کز اول چپ کی اینن شونده قایل این دل لباس لرگی خم از گنا ارگو بیار بودین چونکی لباس لر بگن علاقه دم موضوع صحبت که وقت متیان آن دلرگی کردیم ده وقت متیان اتلاس کولک رسمی اتلاس کولک کردیم دم وقت متیان دلرگی قزم بو کولک نه باشکه کیم این دلر میتونم خوب ندم چون تو رمادله قزم ایتماز بو کولک زه باشکه کیم من چون شون نرس بر درس بوده تی دیمه تلویزیونی که خخ لگان نرسی زی کی برام میسیز حیات اگر لباس باشکه حیاتی کیشیز ممکن ایفرگه کیپ کیم دیگر چون تلاب بارد دوزن. دلیل آن با خازر نه فقط اساس، اینان منشرو پایت. وقت اینگزند مالر که کپرخ صرف لیابسیس. وای بلس مکولم کولم گتی میده. وقتم من قلاد یعنی شلرم کوب. اولان بار ترجمه بلن شغل نمان. ازبیک روستلی ده. بندن تشکر من سیدکی کانال‌لرگه، کورساتورلرگه، من شوندی کورساتورلرگه تکلیف کلیپ دروشده، اینترویولر بیارامس، دوستو یارلر بلن، همکسبلر بلن چراش بترامس، بیام بر وظیفه البته نبیرلر، تربیت بلن شغل دنمان. سعیم می‌افسم که از پنجیزه، میکروفون، کامیرا. البته سعیم من، البته سعیم من، لیکن خبر داورنی از بر گشت باره کنده. ایلگار من اولردم که تلویزیون شو کتر یخش کردم، اولردم که نفقه یاشی گیت کنم ده قنی قلب تشلب کتا من تلویزیونی نه که نما قلمان ده بایلردم لیکن نفقه گیت چکنم ده اموما باشکه خیات باشلنده اوزم اچون جنیم کب وقت اجرت دیگم بولدم ایلگار اجرت آلمگین وقت نه فرزندلر تفایلی ایش تفایلی خیاتم این باشلنده دیدی یعنی خیات باشلنده دمیاز شنون چون وظیفه‌لر کوب، کشیلمگان قرارلر، من نویرلرن تربیت سه خاله ورسه بیم مالال. این دبربر کنیگ ریجلر اینگیزن، اوزیز کیم گذر یا کی خایستر بر باقلم ماستن، اوزن بیم مالال ریجلیم، بیم مالال. خخله گنیز یا، بگن اوماس، بگن بود. ایرکیلیک دبربر ایجاد کارش ایرکیلیک بو خرطه ماله من. تلویزیون خودم چون اینان مده هر دوم استارت ترش کری بوده، خازر چقدر پارش لر ممکن یا که اینا سطح اردان تغییر ده. در اون موقع خازر خاکلی که این کانال انگلیسی نه کسات دیگه امبارسنجس ویرده نه فقط جورنالیست که فاکولته تن تمام لگیم باشلو چیلر بلکه اکتورلر هم فعالیت آل باری ابد. این دش اکتورلر نفعالیت آل بارشه ایرم جورنالیستلر نغشیگتی یاد کنی کن. یعنی اولرده خاکیکاتن هم دنیا تایپ کنی. اکتورلی مخورات استولی قلی ابد. جورنالیستیک یونالشتن فرقی اولرآق. شو سیز نگاش اینگیز گتیم ابد ما و بو خای خارده توره یا کن اتوره. اصلا اکسنت چه می‌بلم اینکه اکتورلر یاش باش نوشیم ولشاده. یعنی بیت نرسه یاک میده فقط بر یهیت بر یاش اکتورم از اتیان دلار که بس ترلی رول‌لر نویلیم از و تلویزیونی دا بس باش نوشی رولن نویلیم از. یعنی فقط شو یاک میده چونکی برد رول نویش کریم از برد سمیمیت بلن کورساتون آل بارش کری. طبیعی صحبت. فقط شو. کیچی مسانات. طبیعی صحبت. لیکن رول نویش کریم از چونکی رول نویان او باشکه. لیکن اکتورلر آواز جهت دان، تشکو کورنش جهت دان، سخن حرکت دان بلشاد ولر خا عموماً ازارن توش بلشاد میانم چه اکتورلر نه یخش باش وچلر چکان خیلی نکنچه. اینستیتوت جریان ده سخن دای خیجانی وقت شده. بو مناسبت بزگن اسپتان خم بولیان چونکی مؤلفلر متن یازشکن بز تیار متن آل باراردیک. این دیلگر قانون قایدشن قبول گن لگو چون عموماً جورنالیستر کادرگه چخش ماسته که این چهلیک سیکین سیکین کادری دکور ندیگن بولشکن دنکین ولارن خم تکلیف قلش نباش لشت. لکن اون ده بزگن اسپتان خم بر خانده در من مولی من بوجوده طبیعی و فقط شو ایجادی بر عشق و مثلا انسانیت شخصیت که تیه دیگن نمامز شون چون نه ایجادی رشد کیم بولیشان قطعی نظر بلس مکیم قایس کیم بولیشان قطعی نظر مایل باشکه سخا وکیل بولسه هم اگر قابلیت بوسه اگر شود باشه اوچلیکنی برچه شو طلب لرگه جواب بیاره آلسه تماشه بین زفقلنتره آلسه ایش نسن نمچون یک خو اکتور بوسن خو مثلاً باشکه کس بیگاسه بوسن. بعینگی کنده سیزنه. خیتنگی. یه ترافینگیزگه. نسخان خیتنگی. سیز جورنالیست‌ها روش اکتورلری آوردن بیارشینیزگه.
mana bu mana bu kamchiligingiz biz tayyor. Ko'p narsani o'rganishimiz ham kerak. Albatta o'rganish kerak, chunki ijodkor baribir bu sohadan birozgina bo'lsa ham yiroqroq bo'ladi. U tayyor so'zlarni olib, unga urg'ularini, masalan, ohangini qo'yishi mumkin, lekin aytib o'tganingizdek, aynan u yerdagi ma'lumotlarni olish baribir bu ham o'zgarishi bir qobiliyat. O'sha biz ishlagan payt O'zbekiston diktorlar tanlashni biladi deshgan. Bizning guruhimiz eng kuchli o'sha turli davlatlar orasida eng kuchli guruhlardan biri hisoblanardi. Chunki bu haqda ma'lumot. Mana shu an'anani biz shu yuksak cho'qqiga chiqa olganmiz-ku. Biz sof o'zbek tilida, adabiy tilida gapirganmiz-ku. Shuni mas'uliyatimiz qilishimiz kerak. Nima uchun hozir buni qaytarishimiz kerakmas? Nima uchun biz buni davom ettirishimiz kerakmas? Nima uchun hozir hatto mana gap chiqdi aytishim mumkin, barcha boshlovchilar, ko'pchilik boshlovchilar, deyarli barcha boshlovchilar Toshkent shevasida gapirishadi. Bu umuman mutlaqo to'g'ri emas. Hatto badiiy filmlarni, hujjatli filmlarni, badiiy filmlarni ham aktyorlar badiiy filmlarda Toshkent shevasida gapirishadi. Qani adabiy til? Masalan, eski o'sha o'tgan asr deymiz endi, mayli o'tgan asrning filmlarini ko'radigan bo'lsak, qanaqa til chiroyli. Yoqimli. Yoqimli, bu sof o'zbek tili, o't hech qanaqa bir kelyapti, ketyapti degan gapi o'zi yo'q. Menimcha bunga ham juda katta ahamiyat berishimiz shart. Bitta muxlisni e'tirozini aytmoqchiman. Shu radioda efir olib borayotgan paytimda men emas, aynan mehmon Toshkent shevasida gapirgan. Lekin uni haqqi bordi, men haqqim yo'q shevada gapirishga. Shunda bir muxlis qo'ng'iroq qilganda, sizni faqat Toshkent eshitmaydi, sizni butun O'zbekiston eshitadi. Shuning uchun adabiy tilda gapiring deganlar. Qarang, hattoki mehmonlarga ham e'tiroz bildirishgan. Yaxshi tomosha, men har doim ijodkorni tarbiyalaydi. Ustoz, umumiyatda tashrif uchun, samimiy suhbat uchun, yaxshi, ayniqsa boshlovchilar uchun, dars uchun minnatdorchilik bildirib qolamiz. Masterklass bo'ldi. Taklif uchun katta rahmat. Agar bugungi mana shu suhbatimizdan bizning hamkasblarimiz biron bir xulosa chiqarib, o'zlariga foydali jihatini olishgan bo'lsa, men baxtiyor bo'laman. Biz ham yana bir bor kelganingiz uchun, rahmat. Mana shu oltinga ham sotib bo'lmaydigan vaqtingizni ayamasdan tashrif buyurganingiz uchun o'z minnatdorchiligimizni izhor etamiz. Salomat bo'ling. Ishlaringizga rivoch. Katta rahmat, ustoz. Sog' bo'linglar. Bugungi ko'rsatuvimiz mehmoni Imron, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Aynan necha marotaba ko'rildi. Imron ijrosidagi yomon qiz taronasi. Bitta qiz yomon ko'rib qolib qarang. Hamma yomon qizlar. Tushungan shunda. Hamma yaxshi qizlar ko'rgan. Yo'q, buni hozir bilmadim, hozir aniq statistika yo'q, lekin 20 milliondan oshgani aniq. 20 milliondan oshgan. Hammasini yiqqandami shunda? Hammasini bir qilib yiqqanda balkim 30 millionga borgandir. Ijtimoiy tarmoqqa hozir xonandalarimiz, umuman ijodkorlar o'zlarini kliplarini, qo'shiqlarini joylashni odat qilishgan. Telekranlardan ko'ra, radiolarga berishdan ko'ra bu ko'proq ularga pul keltirar ekan. Shu qay darajada haqqi. Endi men bu narsadan yiroqman. Shu narsa ozgina bo'lsa-da tushunib turibman. Yaxshi ham yiroqsiz Qunduzxon bo'lsa yaxshida. Allaqachon Qunduzxon Abdullayevani shaxsiy sahifasi ochilardi, yo'qmi? YouTube kanali, YouTube tarmog'ida o'zi kliplaringizni, qo'shiqlaringizni joylashtirib borganingizdan keyin o'zi nima deydi? Ko'rilgandan so'ng, o'sha qancha ko'p ko'rilsa, shunga yarasha miqdori oshib boradi. YouTube kompaniyasi bu o'sha ko'rilganlar hisobidan kelib chiqib xonandalarga pul ajratadi. Qaytlik beradi. Yo, o'zi noan'anaviy mavzu, Yomon qizni yaxshi ko'raman. Yomon qiz deganda qana qizlarni nazar tutgan, hali yomon ham zo'r spektakl bo'libdi deyshadi-ku, shunaqa mavzudami? Shunaqa, aynan shunaqa bo'ladi. Endi lahjada-yu, yomon qiz deb, yomon deb aytamiz-ku. Bu ham bir ijobiy ma'noda. Erkalash. Albatta, erkalash. O'zbegimni erkalashidan o'rganay. Yomon qiz yaxshi ko'raman deganda hamma o'yladi, "O, bu haligi yomon qizni yaxshi ko'rib qopti, bevafo dunyo." Shunaqa. Shunaqa. Endi men buni klipini boshqacha tasavvur qilgan edim. Klipi trekdan iborat ekan. Hozir mana ijtimoiy tarmoqda ko'rdim internetda. Biz aynan bir YouTube tarmog'ida intervyu berganimizda xalqni o'zidan ssenariy olishni ma'qul ko'rdik, taklif qildik, tanlov qildik. Ha, har xil ssenariylar keldi, juda ham ko'p ssenariylar keldi. Yomon qizlik ssenariylar ham kelgan. Yo'q, ha. O'sha siz aytgan narsa ham bor o'tdi.
yomon qiz. Ya'ni to'g'ridan to'g'ri qabul qilingan. Eng qizig'i bilasizmi? Hammaniki bir-biriga qarama-qarshi ssenariy. Hamma o'zidan kelib chiqib mazza qilib eshitayotdi-da. Demak, hamma o'ziga, hammani o'ziga yarasha tasavvurda o'sha yomon qizni tasavvur qilgan. Kimlardir yaxshi qiz, lekin uni yomon erkalab aytdi. Kimlardir rostdan yomon qizni yaxshi ko'rib qolgan. Shu uchun biz ularni bir fantaziyasini qirqmaslik uchun, bo'lmaslik uchun o'zimizga trek oldik-da. Bemalol ko'rib bizni fantaziyada yuraversin. Yana bir narsa. Qanaqa kamtarlikni qarang. Trekni bu kishi oladilar, xayolni ham o'zini fantaziyasida klipni ko'raveradi. Ora-orada trekka qarab tursa bo'ldi. Voqealar ketma-ketligida Imron chiqib qo'shiq aytadilar. Endi trek olmasa ham bo'lmasdi, chunki bu qo'shiq mashhur bo'ldi. Challenge ham uyushtirilgan sizlar tomonidan. Ya'ni bular o'zlari xohish bilanmi yoki bo'lmasa to'g'risini ayting, mana shu chering jarayonda sizdan ham chiroyli aytgan ijodkorlarga ko'zingiz tushdimi? Albatta. Tan olyaptilar. Juda ham ko'p. Ularni o'zingizning sahifangizga joyladingiz ham, a? Biz endi Instagram tarmoqlarida endi baribir tanlab olamiz-ku. Xalqqa beryapmiz, ko'ryapmiz. Falishlari ham bor orasida. Orasida falishlari bo'ladi, sal nomaqulroq variant challenge'lar ham bo'ladi. 1-1.5 mingga yaqin qolganlari o'sha o'zligi sinanaqalarda qolib ketdi. Lekin juda ham ko'p challenge keldi. Yaxshi-ku, muxlislardan xursandmiz albatta. Oldin shior ostida yashasak, hozir challenge orqali. Nima sababdan aynan sizni qo'shig'ingiz o'zingizdan ham ko'proq mashhur? Nima deb o'ylaysiz? Siz haqingizda hech kimda ma'lumot yo'q, lekin yomon qilsa, deyishadi. Shunaqa bo'lyapti. O'zi ko'chada, ko'cha-kuyda yurganimizda ham qo'shig'imizni eshitishadi. Yomon qiz yaxshi ko'rib qolgan bola bu deyishadi-da. Deyish, yo'q, tanishmayapti. Tanishmayapti. Shuni shunday deyapman. Chiqmaganmiz hali. Klipimiz hali ketmagan efirlardan. Radioda qo'shig'ingiz ketyapti, teleekranlarda hali klipingiz aylantirilgani yo'q. Endi, o'zi Imronbekni 2012-yilda O'zbek konsert tomonidan tashkillashtirilgan Mardi maydon jonli ijro festivalida ham birgalikda ijro etib jonli ijroda bitta sahnada ancha o'sha vaqtda endi yosh ijodkorlar birga chiqib kelib shu jonli ijrolarda aytib bir-birini ovozdan bahramand bo'lgan vaqtlarida shunaqa edi. Mana hozir Imronbek shu narsani isbotlab o'tdilarki, televizionda qanaqadir bir klipni ham aylantirmasdan bemalol tomoshabinlarning qalbiga yetib borish qanaqa bo'lishligini har tomonlama boshqa ijodkorlar singari isbotlab qo'ydilar. Kimga aytilgan, nimaga aytilgan, shularga javob berib o'ting. Bilasizmi, bu she'rni biz internetdan topdik. Buni bu she'rni muallifi rahmatli Jo'rabek Ramazonov olamdan o'tgan ekanlar, surxondaryolik shoir, juda ham ajoyib, zo'r qalami, o'tkir shoir bo'lgan ekanlar. Biz ham keyin bildik buni. Endi qarangda sababni, 10 yil oldin yozilgan ekan. 10 yil oldin. Ha. Bu she'rni juda ham ko'pchilik 10 yil oldin ham yomon qizlar bo'lgan ekan-da. Ha. Yomon qizlar bo'lgan ekan. Monologlar qilishgan, kelinki kuyga ham solib ko'rishgan, balki o'sha o'zining anaqasiga tushmaganmi? Shu bizani ijromizda o'zi premyera qilganimizdan keyin ham o'sha ijtimoiy tarmoqlarda 5 kun 10 kun hech narsa bo'lmay turdi. Sayyod.com rahbari Sardor akamizga iltimos qiluvdik, o'sha o'zi jonli ijromizni qo'yganidan keyingina odamlarga yetib bordi bu narsa. Shuni hisobiga o'sha kundan beri men challenge'ni to'xtata olmayapman. Challenge'da sovg'a bormi oxirida? Albatta. Nima sovg'a bo'lmasa, biz ham qatnashaylik. Bemalol qatnashingiz mumkin. Avval sovg'ani ayting, shunga qarab o'ylab ko'ramiz. Bu o'zimiz kutgan danam o'z bunchalik darajada kutmagandik challenge. Hozir auditoriya kengayib ketgan. Albatta qimmatbaho bo'ladi. Mardi maydonda ishtirok etgan ekansiz. 2012-yilga qaytamiz. Qaysi qo'shiqni ijro etgansiz? Jonli ijroda Ravon degan qo'shig'imizni ijro etganmiz. Hozir esingizda bo'lsa, bir shunga aytib bera olasizmi? Ravon ko'z yoshim hamon, dilimda mangu armon, dardim bor darddan yomon, oh jonim, oh jonim, oh jonim. Shunaqa ketardi, ancha bo'ldi aytmagan. Aynan nahorada juda ham chiroyli. Yomonga ulanib ketib qoldi. U yoqni aytib bo'lmaydi-yu, naynanay bloki. Xullas, naynanayda yomon degan joylar yashiringan. Kimlarga havas qilasiz o'zi? Bizni o'zimizni sirdamizdan, milliy sirdamizdan. Chunki hozir kuylayotgan xarizma deymizmi, maniera deymizmi? Aynan ko'proq nolali shu turk estradalari, Ozarbayjon, shularga. Shunga tortadi. Ko'rinishlari ham. Eron. Eron. Bilmadim, hamma endi yaxshi san'atkorlarga havas qilaman baribir. Yaxshi qo'shiqlar ko'p. Ko'p albatta. Kimni yo'nalish ko'proq sizga yoqadi?
Ma aynan bitta yo'nalishniga anaqa ham yo'q-da. Men umuman yaxshi qo'shiqni shaydosi bir bog'. Men faqat o'sha sharqona narsalarni ko'proq eshitaman. Endi hozir ustoz san'atkorlarni ham o'zi qo'shiqlarini hozirgi chiqayotgan qo'shiqlarini bir masalan siz ham men ham endi nimadir oladigan darajadagi emas. Masalan, prosta mazza qilib eshitishimiz mumkin bu qo'shiqni. Nimadir o'zimizni rivojlantirishimiz uchun tinglovchi sifatida eshitishimiz mumkin, yaxshi ko'rib. Ko'chada, ko'cha-kuyda insonlar tanishmayapti. Sizni qo'shig'ingizni qo'yib, qandaydir fikrlarni bildirgan joydan o'tib ketib qolganmisiz o'zingiz? Qo'shiqlarimizni boshqa millatdagilar ham qo'yib, so'ziga ham tushunmasi ham ketyapti o'yna. Shunaqa darajada til millat talamaydi. Shunaqa. Yurakka yetib borsa. Bu albatta yoqimli. Endi sharqona qo'shiq deyaptilar. Keling, bir shingil sharqona qo'shiq tanamiz. Turkcha, Ozarbayjoncha, Ironchami? Inqat sura dostoram ki hech kasi kasiru injuri dost nadosh. Inqat barot memiram qadde dunyo xubi qad hazor tu setoram. بی تو دلم میگیره وقتی تنها میشم کارم انتظار اینقدر تو را دوست دارم که هیچ کسی کسی رو اینجوری دوست نداشت وقتی نگاهم میکنی قشنگی یا تو دوست دارم خالت معصوم چشا رنگ نگاه تو دوست دارم وقتی نگاه Nay, ulab olsangiz ham bir-biriga juda ham yaxshi. Bu Ironchada hozir yomon qizni eshitdik. Bu Ironchadagi yomon qizni aytib berdim sizga. Siz o'zingiz aytgansizmi? Endi har qalay dilni yozni oldida o'tiribman. Keling endi shuncha yomon qiz deb aytdik. Keling endi bir mard maydonimizga, sekin mahorat maydonchamizga. Sozandalar bilan kelganlar. Albatta, albatta. Mahorat maydonchamizga siz taklif qilib qolamiz. Bu yerda albatta Imron ijrosida o'zi yomon qiz emas, lekin lahjada aytilganda yomon qiz qo'shig'ini birgalikda tinglaymiz. Marhamat. Imron, siz taklif qilamiz. Qolar shafaqning yuzi tunning quchog'ida bedor yuraman Bir qiz bor dunyoning eng yomon qizi Men shu yomon qizni yaxshi ko'raman Yoniga boraman, kuyib boraman Dunyoni chekkaga surib boraman Yomonligin bilib turib boraman Men shu yomon qizni yaxshi ko'raman Kuyga soldim go'zal yuzini Jamolini yaxshi ko'raman Ko'rgim kelar moviy ko'zini Shu yomonni yaxshi ko'raman Kuyga soldim go'zal yuzini Jamolini yaxshi ko'raman Ko'rgim kelar moviy ko'zini Shu yomonni yaxshi ko'raman qarshimda qotadi har kun mendan kechib menga qaytadi har kun hatto yomonligin aytadi har kun men shu yomon qizni yaxshi ko'raman ovoza qilay deb baxshilar bilsin tish tirnog'i bilan qarshilar bilsin menga nima hamma yaxshilar bilsin Men shu yomon qizni yaxshi ko'raman Kuyga soldim go'zal yuzini Jamolini yaxshi ko'raman Ko'rgim kelar moviy ko'zini Shu yomonni yaxshi ko'raman Kuyga soldim go'zal yuzini Jamolini yaxshi ko'raman Ko'rgim kelar moviy ko'zini Shu yomonni yaxshi ko'raman
شو یامانی یخش کرم من شو یامانی یخش کرم من آقایل رحمت باشخش چخته این اقصد این بربر جوالی باشخشم این کزلر زیمو والب شو یامان قزز اسلب یخش خالت یخش حیاتیز ده بارم یامان قز iya endi yaxshi ma'noda yomon qiz endi nima qilasiz hayotingizda bor yomon endi lahjada aytdilar bu ham lahjada aytdi lahjada so'radilar bu bo'lgan bo'lishi kerak bilmadim men bo'lmasa endi bu qo'shiq ham bo'lmasdi mana ana ana chunki bor bo'lgan bo'lishi kerak o'ziga insonning dardini his qilib aytish uchun baribir hech bo'lmasa o'zini uni o'rnida qo'yib ko'rish kerak-ku mayli bu bular bu gaplar hammasi hazil Bugunda mana xo'p yomon qiz qo'shig'i chiqdi, mana undan oldin ham qo'shiqlar chiqdi. Endichi ijod yangiliklar bo'ldi. Bu endi aytilgan qo'shiq, bu aytib bo'lindi. Endichi bo'lindi, bo'lindi. Hozir yaqinda bu yomon qizni beramiz. Endi klipi ketib turadi. Xudo xolasa mana efirlarda yaqinda, tez kunda. Bundan keyin mana hozir juda ham bir ajoyib g'oya ustida aynan qaysi mavzuga qo'lurdingiz? Hozir Isli g'oya xotamova o'ho, she'rni yozyaptilar. Juda ham bir ijodiy nima deydi bir anaqa ketyapti mavzuni aytolmayman ijodiy jarayon ketyapti man kelib kelib sizga aytaman mavzuni gadoni dushmani gado derlar sizga rahmat aytamiz kelganingiz uchun katta rahmat sizlarga salomat bo'ling endi nafaqat ijtimoiy tarmoqlarda balki telekranlarda ham sizni tomosha qilish vaqtiga muyassar bo'laylik to'g'rimi Niyoz albatta muxlislar har doim qo'shiqlaringizni tinglab ularni ardog'ida bo'ling eng muhimi to'xtab qolmang mana shunaqangi kamtarlik tark etmasin rahmat keyin kliplaringizni faqat trek emas, voqealik ham deb oldi. Ijodingizga yomon rivojlanish tilaymiz, demaymiz, faqatgina yaxshi rivojlanish tilaymiz. Lahjada yomon, yomon ijod qiling. Bu so'zni ishlatgim kelmayapti. Aynan ijodiy parvozlar doim hamrohingiz bo'lsin, salomat bo'ling. Aziz yurtdoshlar, boshda ta'kidlab o'tganimizdek, mana bugun biz Qunduzxon bilan imtihondan o'tdik. Keyin imtihondan o'tgandan keyin Imron bilan ham har tomonlama emin erkin suhbatlashdik. Muaganda bugungi kunimizdan mamnunmiz. Juda ham ko'p o'zimiz uchun kerakli bo'lgan ma'lumotlarni oldik. Eng asosiysi bilasizmi, umuman boshlovchilik sohasida o'zimni qiziqtirgan savollarga Dilorom Umarovadan juda ham kerakli ma'lumotlar. Tinmadingiz o'zingiz ham, men hamma savollarni berdim. Tinmayman, o'zimiz ham shu bo'lgandan keyin. Azizlar, agar siz ham mana shu dasturimizdan ustozimiz Dilorom Umarova aytganlardek birozgina o'zingizga qandaydir xulosa chiqargan bo'lsangiz, biz bundan xursandmiz. Umuman shirchoy ko'rsatuv ijodkorlari hammalari mamnun. Eng muhimi siz uchun xizmatda. Albatta, eng muhimi biz sizlarning hayotingizga ozgina bo'lsa ham mazmun baxsh etayotgan bo'lsak, barcha ijodkorlar undan albatta baxtiyor desam so'zlarimdan adashmagan bo'laman. Yana bir bor Ramazon oyingiz muborak bo'lsin. Shirchoy dasturini juma sonida didorlashguncha xayr. Ko'rishguncha.